Bismillahirrahmanirrahim. Vatandaşlar, Damas 2'den soruyorlar. 2015 yılı Andijon maşını bazardan kurtulup ben körülerce bir qator holatlarini bo'lmasdi. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi aşağı har kirillos deb aytdi. Qo'ygan joyi top-toza. Mana balon holatlarining ko'rinishi, kalpaklar akalar, bu nisi mana sizlarga ko'rib o'zingizlar bir qator baho berasizlar, krinalari. Eshik holatlari, linonim qilingan, polik tashlangan, ko'jinliklar qoplangan, sideniyalar kerak mana bar. Xo'p, chiqib shu joyini ukam yaxshilab ko'rsatib o'tib ketmasin degan akalarga mana. Ko'rasizlar, 2015 Pravega 147 000 magnitofon holatlari akalar, super. Mana Mercedes logotiplari, orqa tomon sideniyalar mana. Holati, patolog qismi, ikki tomon stoyka holatlari. Aka texnik holati zo'r, xudo xolasi. Motorda rasvodlar yo'q. Haydovchi korobka. Shunga qilgansiz. Ko'rasizlar akalar, bir qator mana. Bu sukam chaqlari o'tib ketmasin degan aka hollarga maxsus. Orqa sideniy ko'rinishlari, patolog qismlarining holati. Qayerdiki mashina? O'tkazib olish generali muammo bo'lmaydi. Bo'lmaydi akalar, ko'rlarini, polnisi paroylarini. Ukam mana ko'rsatadigan narsa. Orqa tomondan ko'rinish akalar mashinani. Benzinga yuradi. Ochilmaydi mi orqasi? Poli qanaqa? Top toza, yorilgan netgan joyi javobi? Bo'ldi, gap yo'q. O'rtoqlar mana telefon qilaverasizlar, chiroyli qilib beraman deyapti. 2015 147 000 bu tomon mana eshiklarini ochilib yopilishi. Mana shuni ko'rsatib o'kan deganlarga. Ko'raverasizlar mana. Qay? Pollari? Bir qator ko'ringlarchi? Ko'raverasizlar. Choklarini ham ko'rsatib deganlarga. Mana chok qismlari. Xo'p, nech pul deyapsiz buni? Buni 6500 so'm. 6500 kami bor, naqd sanaganga kelishtirib beramiz. Bo'ldi aka. Variantini aytyapsiz, variantini ayting. Bank qilib beraveramiz. Bank qilib berasiz. Pul yetmaydi. Pul yetmay qolgan joyiga bank qilib berilaveradi. Variant 1 nech pul naqd puli bo'lsa kelishaveramiz variantga. 3500 qolgan necha joyga? Kelishaveramiz 1 yilgacha. 1 yilgacha. Primo siz bilan aloqa qilaveradi. Bo'laveradi, gap yo'q. Narsani yorzoroq berasiz. Oltini pastda bitami aka? Naqdda oltini pastga beraman. Berasiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 760. Aha. 83 24. 83 24. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Variant bank, naqd pul. Barter qanaqa? Barter yo'q. Barter yo'q. 16 dedingizmi buni? 2016. Kraskasi qanaqa? Kraskasi ham 3 katta joyda berilgan. Texnik holatichi? Bo'ldi, ovoz chiqish, motorda rasvodlar. Mana akalar, ko'raverasizlar, hamma yoqqa javob, minishga tayyor qilib olib chiqqanman, deyapti. Xo'p, maloshin svetda, Damas 2, dinonim qilingan, bo'lik tashlangan, eshik holatlari akalar, kojinni, sideniya, balon holatlarini ko'ringlar, kalpaklarini. Xo'p, 184 ming yurga, magnitofon holatlari, orqa tomon sideniya ko'rinishlari, patolog qismlari, ikki tomon stoyka holatlari. Xo'p, 200 ham ko'k-ko'ylayu. Yomonadan. Yaxshi o'rtoqlar, mana ko'ringlar. Oldini polnisi kojinni qoplangan, tosh bos sachraganligi uchun. Xo'p, balon holatlarining ko'rinishlari akalar. Mana shu eshik ko'proq ochilib yopiladi. Mana shu yerda dvijeniya ko'p bo'ladi ekan, deyapti mana, ko'raverasizlar bir qator. Xo'p, linonim qilingan, polik tashlangan. Motorini ham orada bir akalar ko'rsatib qo'yaychi, qani. Hoppa, ko'raverasizlar mana, gazlari ham bor ekan, polnisi holatlari, reduktorlari, motor qismlari. Texnik holat ham yo'g'iga javob ekan deyapti, behijolat. Xo'p. Chiqib tushish joylari asosan o'ng tomonda bo'ladi, ko'proq dvijeniya. Ko'ringlarchi, oyoq qo'yadiganlari polnisi chok holatlari. Buni patolog qismlari, ikki tomon stoyka holatlari. Qani, baroglarini ham ko'rsatadiganlarga mana holat. Xo'p, deganda akalar, orqasini ochamiz biz. Buni orqasi qilsin. Orqasiga javob deyapti akamiz, xudo xolasi. Muammo bo'lmadi. Aka, buni necha pul deyapsiz? Men mana shu 6.5 deyapman, gapi. 1 xil. Bo'ldi. 1 xil. Varianti ham 1 xil. Barterga bo'laveradi. Barter yo'q. Barterga yo'q bunisi. Bo'ldi. Kelasi ham barter. A, ikkosi ham barter yo'q. O'tkazib olish generalni? Ham yo'q. Muammo bo'lmaydi. Aka, yana bitta narsa. Pichapchay pul yetmay qolsa, ajdaniya qilib beraverasizmi 20 kun? Bo'laveradi. Nomeringiz hozirga aka? Bo'ldi, bozoringiz bersin. O'rtoqlar, bu mashina bitta akadan telefon qilaverasizlar. Bank variantiga kelishini o'yladi. Barter bo'lmaydi ekan.
Lahsana yenge chiroyli qilib oltini pastga yetkazib beraman deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. 2006 yil, kraskasi 15%, rangi oppoq, Damas 1 o'rtoqlar. Oldi orqa but suyaklari javob, ha? Javob. Bo'laveradi. Mana akalar balon holatlarini ko'ringlarchi, ichki holatlarini, paroglarini jirgan netgan bo'lsa ukam ko'rsa degan akalarga maxsus. Xo'p, linonim qilingan poligini o'zimiz tashlab olamiz. Mana chiqib tushish joylari akalar, ko'rasizlarmi, shopir tomon. Aka, texnik holat qanaqa buni? Avto rasxod bor aka. Aha. Shu. Most korobka ovoz yo'q. Hadavi jim. Jim. Bo'laveradi. Ballar o'rnatilgan o'rtoqlar. Xo'p, 697 ming probek ko'rsatmoqda. Magnitofon holatlari, orqa tomon sidin akalar, batalon qismlari. Xo'p, olib beramiz. Benzinga yuramiz. Benzin gaz yuradi. Benzin gaz yuradi. Mana sizlarga polnosti choklari. Ko'rsat, o'kam degan akalarga. O'tkizib olish generalni Liboyga kelishini o'radi. Bo'ldi, o'zining nomi ekan o'rtoqlar mana. Benzin yuradi deyapti. Gazlar polnosti o'rnatilgan. Xo'p, texnik holatini bitta avtorasvoti bor deyapti. Pol qismini ko'rsatgan deganlarga mana sizlarga akalar. Pol qismlari. Qayerdikida aka mashina? Sharxonda mashinasi aka. Sharxonda mashinasi ekan o'rtoqlar. Mana choklarini ko'rsatgan deganlarga choklarini bir qator ko'rib o'zlab baho beraverasizlar akalar. Bu holatlari polnosti mana choklari. Xo'p, patolog qismlari. Nech pul aytyapsiz aka endi? Kelishtirib. 4300 aka. Variantga uchalimni bermadingizmi? Faqat naqdgami? Faqat naqdga. Mashinaga mashina almashtirsak-chi? Bo'ldi. Naqsaniyda arzonroq berasiz ekanda. 3.5 tepasi yozib qo'yaymi? 3.5. Bo'laveradi. Ajdaniyasi bormi? Chechak chetmay qolgan joyiga. 10 kun, 20 kun ham kutolmaysiz. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 33 li. Mhm. 921 0013. 0013. Bankshi bankshi. Bozoringiz bersin aka. Vatandoshlar, 2008-yildan Maloshniy Svetdagi Damas 2. Xo'p, kraskasini top-toza deyapti. Petni rixtovka acha aka. Daje bir tomchi rixtovka bormi? Bo'ldi, tushunarli. Ha, o'rtoqlar, ko'rasizlar, polnosti holatlarini, paroglarini, balon holatlarining ko'rinishi. Xo'p, yaxshi. Probegi qancha buni aka? 260 ming yurgan. Halolim. 260 ming 2008-yildan beri hech qancha yurmabdi. Linonim, polik, sidenlar akalar mana holati ko'rinishi. Ko'rinlarchi bir qator 260 ming, magnitofon holatlari, orqa tomon sideniya, patolog, ikki tomon stoyka holatlari, mana sizlarga mashinaning ko'rinishi. Aka, motorda rasvodlar, texnik holat qanaqa? Yo'q aka. Rasvod yo'q. Mana akalar, ko'ringlarchi bir qator. Most korobka hadavoy ovoz chiqishlarchi. Minishga tayyor edi olasi. Benzin yuradimi? Yuradi. Benzin yuradi o'rtoqlar. Mana bemor aloqaga chiqaverasizlar. Benzin yuradi. Gazlar o'rnatilgan. Yaxshi. Deganda mana sizlarga choy qismining ko'rinishi. Ko'rib o'zingiz bir qator baho berasizlar akalar. Bu tomon ko'rinishlari. Yaxshi holatda. Choklarini ham ko'rsatadigan akalarga mana choklari. Pol qismlarini ko'rsatadiganlarga pol qismlarining ko'rinishi. Bu holat ko'rinishlari. Mana akalar yaxshi holatda. Sideniya, pol qismlari, patolog, ikki tomon stoyka holatlari. Mana sizlarga ko'rinishlar qoplab, ashqalar qilinib qo'ygan. Xo'p, deganda qani? Aka, qayerdiki edi mashina? Shahardiki. O'zingiz nomingizdan? O'zimizdan. O'tkazib olish generalni bo'laveradi. Nech pul aytyapsiz? 5000 kamini qilib beramiz. Variantga bering? Yo'q, variant yo'q. Qancha o'yinlarga? Naqd. Faqat naqdga. Do'stlar, variantga yo'q ekan, bankdan pul olaversa bo'laveradi. Bo'laveradi. Mashinaga mashina almashtirsak-chi? Yo'q. Yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Naqd sanaga arzonroq qilib berasiz. Beramiz, yo'llarga beramiz. 4000 naqd pulga? Yo'q, tepasiga. Tepasiga. Nech pul qildi bozor qo'yib qo'shni? 44 qildi aka. Hurmatli vatandoshlar, 4400 oxir qilishibdi. Shunga qarab harakatni qilaverasizlar mana. Telefon qilib, nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. 444. 444. 2180. 21? 80. 80. Real oladiganiga chiroyli qilib berasiz. Aloqaga chiqaverasizlar o'rtoqlar, mana sizlarga mashinaning holati. Bozoringiz bersin aka.
Dostlar, navbatdagi avtomashinamiz 2009-yil Damas K maloshni sveti 12 balonlar bilan, kalpaklar bilan. Ko'ringlarchi holatini. Kraskasi qanaqa aka buni? Bor, 20%. 20%. Old orqa but. Suyagi but, xudo xolasa. Bo'laveradi. Mana ichki holat paroglari, ukam shu krillarini ko'r, zanglagan netgan bo'lsa o'tib ketmasin degan akalarga ko'rib o'zingizlar baho beraverasizlar. Xo'p, eshiklar holati. Linonim qilingan, polik tashlab qo'yibdi. Ana chiqib tushgan joylari ko'ringlarchi bir qator. Yaxshi. Hop, sidenlar kojani, magnetofon, probegi 119 ming. Endi qanchalik halol yoki yo'q bilmadim. Xo'p, patrol qismlari, stumlar rafshivga polnosti, kojani. Aka probegi halolmi? Halol deyapti. Texnik holat qanaqa? Motor rasvati yo'q. Most korobka xanavoy ovoz chiqishlar. Javob bo'laveradi. Mana bu holatlari. Ko'ringlarchi, bir qator mashinalarni, choklarini. Yaxshi. Buni nima ekan endi? Uslit akalonki ekan, to'g'rimi? Benzin yuradimi? Benzin yuradi. Gaz balonlar, ana ko'ringlar akalar. Metan 899. O'tkazib olsanglar ham, general qilib olsanglar ham bo'laveradigan nomer ekan, o'rtoqlar mana. Ko'ringlar holatini. Shumkar qilingan pollari, choklarini ham ko'rsatadiganlarga chok qismlarining holati. Yaxshi, ana sizlarga kelar patolog qismlari. Ko'ringlarchi, orqator o'zingizlar baho beraverasizlar. Xo'p. Orqa tomon ko'rinishi. Gir pakalar mana. Aka nech pul? Nech pul deyapsiz endi buni? Terialni 42 beraman. Bo'lishimi? Talash tortishdan foydasi yo'q. Variant bering. Yo'mi? Barterigachi. Barter bank beraveradi. Chap-chapni qolsa ajdan ham qilib beraverasizmi 20 kungacha? Bu buni ortasini sotib olgancha. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90-li. 691. 1460. 1463. O'rtoqlar 4200 bo'lishdi, ya talash tortishdan foydasi yo'q, deyapti. Endi o'zlar telefon qilasizlar, kelishtirib beraveradi. Любое время телефон qilursan, bozoringiz bersin aka. 2019-yil, rangi oppoq Damas 2, kraskasi top toza. Probegi qancha edi? 93 ming yurgan o'rtoqlar. Ko'ringlar, hech qancha yurmagan 2019, shuning uchun sizlarda ham vaqtingizni olmagan holda oshcha savollar bermayman akaga, chunki shuni ko'rsatib o'taman. Linonim qilingan, chiqib tushish joylari akalar mana ko'ringlarchi. Endi yangi mashina, yangi bo'lmasa ham uyat. Eshik holatlari polni hisoblangan, balonlari yap yangidek mana. Ko'ringlar, krillari ham, paroglari ham. O'zi aytib turibdi. Xo'p, 93 ming. Magnetofon holatlari, orqa sideniya, to'shakchalar, patolog qismlari, ikki tomon stoykalarining ko'rinishi, mana sizlarga mashinaning holati. Xo'p, yaxshi. Texnik holat xudo xolasa a'lo aka. Mana akalar. Suv yog'ini quyib, xabar ol, bemalol meni yuraverasizlar. 2019 mashina. Zapas baloni bor. Hozir ochsam tushni tushib ketadi o'rtoqlar. Shuning uchun pollarini ko'rsatmayman. Top toza barib pollar. Ha, holati. Benzin yuradi, metallar o'rnatilgan. Nech pul aytyapsiz? 7300 kamida. Variantga beramiz. Yo'q, naqd. O'zimizdan olamiz. Barterchi aka, barterchi. Yo'q. Bankdan pul bersa? Yo'q. Yo'q. Ajdaniya qilib berasizmi? Yo'q. E? Naqd. Faqat naqdkami? Oxiri nech pul bermadingiz? Nechinchi degan bu? 19. Oxiri shu 68 beraveradi. 68 ga berilmadi. 65 gachi. Yo'q, 67 ning tepasiga yurgizib yuboraveradi. Bo'laveradi. Telefon qilaverasizlar akalar. Xo'p, nomeringizni aytib qo'ying aka. 97 604 0505. 0505. O'tkazib olish generalning muammo bo'lmaydi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 19 kraskasi toza 93 ming o'rtoqlar 67 68 lar atrofida ekan. Bo'ldi. 2014-yildan o'rtoqlar, rangi oppoq Damas 2, u yerda bu yerda petnochasi bor. 279 ming yurgan. Ko'ringlarchi holatini, balon holatlar kalpaklar bilan 12. Xo'p, mana sizlarga holati. Aka, texnik holat qanaqa buni? Texnik holat yaxshi, motorlari zo'r. Hamma yo'g'iga javob berdi olasiz. Korobkalar ham joy-joyda. Qadamoylar zo'r. O'rtoqlar, ko'ringlar, linonimni ham joy bo'lakchasini qo'yib qo'yibdi. Kimga o'xshatib? Ana poliklar tashlangan.
Xolati mashinani, sidinalari chiqib tushish joylari ana shu bir tomon ekan, ko'raverasizlar. Ha, sizlarga xolati, eshik xolatlari. Xo'p, probeg 279 ming, magnetofon Sony, bu tomon ko'rinishlari torpedalarning usti mana. Ko'ringlarcha akalar, xo'p. Motorlar qismlari ikki tomon stoy kapshib ko'rilgan, sidinalari, pol qismlari. Benzin yuradi aka. Benzinga. Benzin yuradi o'rtada mana. Ko'ringlarchi, choklarini. Yaxshi. Bu tomon ko'rinishlari, ichki holatlarining mana holati. Xo'p, benzin yuradi, gazlar o'rnatilgan akalar. Orqa tomondan mana mashinaning holati. Yirik planda. Ko'rib o'zingizlar baho beraverasizlar. Yaxshi. Ani. Hoppa. Pol qismlari akalar, chirgan netgan joy biz ko'rsatdik akaxonlarga mana. Ko'ringlar bir qator. Pol usti choklarini. Bu tomon ko'rinishlari akalar. Yaxshi holatda. Ko'rib o'zingizlar baho beraverasiz. Hop. Dokumentlar joy-joyda. Joy-joyda. O'tkazib olish generalni. Bo'laveradi. Necha pul aytyapsiz? 5.5 ming o'tkazamiz. Variantga bering shuni. Necha pul puli bo'lsa? 4 ming puli bo'lsa o'ylayman. 2 ming puli bo'lsa? Ha, 2. Nimadami? 4 ming borlar xolos. 4 ming borlar variantga kelishilaveradi. Necha oyga? 3 oy. 3 oymi? 6 oy emasmi? Hozir 3 oyda rastadagi odam bo'lsa, tavob oladi 3 oyda. Bo'ldi, gap yo'q aka. Endi biror akalar bor. Masalan, uzoq muddat bo'lsa ham, foizini qo'ysam beraveraman degan akalar bor. Ha, kamroqmi? Foiz kam. Bo'laveradi. Qanchadan naqd hisobida deng? Naqdga arzonroq bering. Ha, beramiz. Necha pul qildi oxirini ayting. Hozir bermaganingiz. 5100 dollar beryapman. Necha bo'lsa beraman. 5 ta pasti bo'lmaydimi aka? 14 Bo'ldi aka. So'rab ko'rish bizdan. Ikkalar ham 5000 bo'lyapti. Bo'laveradi. Bo'ldi. Hop. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 li. 057. 0734. Barter nima dedik aka? Barterda nima dedik? Almashtiraveramizmi? Ha, barter. Almashtiraveramiz. Bankdan chiqib pul olib beraveramizmi? Bo'lmasa bo'ldi, almashtiraveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. O'rtoqlar Liboyga kelishaveramiz. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Vatandoshlar, davom etamiz. 2012 yil, Maloshna svetda, Damas 2. Xo'p, baloni 13 mi aka? 13 balon. Kalpaylari 13 balonlar bilan, ko'ringlarchi, kraskasi qanaqa edi? Kraskasi kapalayda bor. Kapalayda bor. Xo'p, probegi? 246 ming. 246 ming yurgan o'rtoqlar. Mana shu yerda bor, qolgan joyi toza dedingiz-a? Mana akalar, balon holatlari, polnisi kriglar paroglarini ko'rsatgan deganlarga. Qayerda kiydi mashina? Texnik holatini gapiring aka. Texnik holati a'lo. A'lo. Motorda rasvodlar yo'q. Motor, bunaqa rasvod yo'q. Xo'p, most korobka hadovoy. Toza hadovoy qilingan. Javobi? Ha. Mana o'rtoqlar. Linonim polik chiqib tushish joylari shu bir tomon akalar ko'rsatyapman. Ko'raverasizlar bir qator mana sizlarga holati. Xo'p, probeg 247 ming. Bu yerda akalar kuchukcha mana o'ynab yotibdi. Ana magnetofon holatlari. Xo'p, yaxshi. Orqa tomon sideniya, motorlar qismlari, ikki tomon stoyka holatlari, pol qismlarining ko'rinish akalar. Yaxshi, bu tomonini ham choklarini ko'rsatadiganlarga mana holat mashina. Buni o'rnatilgan polglar tashlangan. Benzin yuradimi aka? Benzin yuradi. Benzin yuradi. Gazlar o'rnatilgan. Xo'p, orqa ochilyaptimi? Yo'q, to'g'ri. Bo'ldi, poli haqida gapirib qo'ying aka unda. Gapirgan joyi yo'q. Javob ham yo'q, ha? Bo'ldi, shunga qilmaganmisiz? Qilingan. Mana o'rtoqlar, gaz balonlar, balon qismlari. Dokumentlari joy-joyda. Dokumentlar joyida. Bo'ldi. Necha pul aytyapsiz aka? 5 ming. Kamini qilib beramiz. Bo'ldi. 4 ming puli bo'lar, aloqaga chiqsinmi? Kelishaveramiz. Bo'laveradi, gap yo'q. Variantki? Yo'q, hozir pul zararlas. Pul zarar. Bo'ldi. Bankdan pul bersachi? Bo'laveradi. Bo'laveradi, o'rtoqlar. Ajdaniyaga qanaqa aka? Yo'q. 20 kunga. Yo'q, yo'q. Pul zarar. Bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 63 2266. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. O'rtoqlar 4000 pulingiz bo'lsa telefon qilaverasizlar, akamiz kelishtirib beraman deyapti. Aloqaga chiqinglar akalar, bo'lmasa birov olib ketib qoladi. Bo'ldi, gap yo'q. Hammani bozorini bersin. O'rtoqlar, Andijon mashina bozoridaman. Xudo xolasa chiroyli video bo'lgan. Like bosib qo'yaverasizlar, yengil-yengil kommentariyada shaxsiy fikrni qoldirib qo'yaverasizlar. Doim xizmatdaman akalar. 97-yil Damas'dan boshladik. Baklajonni svetda. Xo'p, kraskasini 30% deyapti. Xo'p. Texnik holat qanaqa aka? Most korobka hadovoy. Motorda ovoz chiqishlar. Motorda rasvodlar.
balon qavatlari aka, mana ko'ringlarchi bir qator parovlarini, kirillarini kam deganlarga ichki qavatlar linonim qilingan polik tashlangan chiqib turish joylari mana akalar. Bir qator ko'ringlar akalar, eshik holatlari akalar, to'shakchalar ko'rib turibsizlar, barlar bor. Mana magnitofon holatlari, bonus kirobek, hop. Yaxshi. Qayerdiki aka mashina? Andijondagi HBK. Ikkita mashinadagi holatlari, patolog, pol qismlari mana sizlarga. Andijon HBK-niki. O'zlar nomingizlarda. Ko'ringlar akalar, bir qator mana sizlarga. Holati mashinani. Bu tomon ko'rinishlari ichki holatlar, sidenlari va patolog qismlari. Benzinga yuradimi? Yuradi. Benzinga yuradi. 8 ta edi. Orqa tomondan ko'rinish akalar mana. Ko'ringlar. Xo'p, bu tomon gazlar o'rnatilgan. Ochingchi buni. Mana sizlarga pol qismlarini ham ko'rsatadigan akaxonlarga. Maxsus mana pol qismlari. Bu tomon pol qismlari. Bu tomon akalar mana o'tirib ko'rasizlar holatlarini. Ko'ringlar mana pol sisiylarini, chotlarini. Bu chotlarini ko'ringlar akalar. Yaxshi. Qotaman. Patolog qismlari ikkita mashinadagi holatlari. Hop. Nechta aytasizlar endi buni kelishtirib? 32 amini qilib beramiz. Variant kelishamizmi? Hop, mashinaga mashina almashtirsak? Kelishaveradi. Bo'ldi, hop. O'tkazib olish generalligiga bitadi. Aka, o'zlarga o'xshagan akalarga, dehqonlarga nechta qilib berasizlar endi kelishtirib? 2400 naqd pulim bor desa-chi? Yo'q. Bo'lmaydimi? Nechta pul qildi bozor qo'yni qo'shni? Uchta pasta bitadi. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 216-62-38. Nechchilik? 90-lik. 90-lik 216-62-38. Akalar bozorlar bersin. Sog' bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Bir to'lar telefon qilib rostlar mana 3200 kamini qilib beraman deyapti. 2400 so'radim, bermadi. Kelishtirib beraman deyapti. Hurmatli vatandoshlar, 2000-yil ishlab chiqarilgan 10% kraskasi bor. Damas 1 qip qizil svetda. Mana holati. Aka, texnik holatidan gapiring. Motor asotlari yo'q. Hadavoy, ovoz chiqishlar. Bo'ldi, gap yo'q. O'rtoqlar. Qayerdagi mashina? Asakaniki. Linonim qilingan, poligini o'zimiz tashib olamiz. Mana chiqib chiqish joylari kerak. Eshik holatlarining ko'rinishi. Ko'ringlarchi bir qator. Yaxshi. Mashina xolos o'zi bu. Benzin yuramish. Yo, benzin yurmaydi. Benzin yurmaydi. Qani, bitta ochib ko'rsataychi. O'rtoqlar mana ko'rasizlar holatini. Yaxshi. Xo'p, qayerdakilaringiz mashinani? Asaka. Asakaylar bo'lsa, kommentariyada biz shurtamiz deb yozib qo'yinglar akalar. Bu tomon ko'rinishlari zapas balonlar bor. Patolog qismidagi holatlar akalar mana. Choklarini ham ko'rsatadiganlarga pul nursi mana. Chok qismlari akalar. Yaxshi, dokument o'tkazib olish generali muammo bo'lmaydi. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'laveradi, benzin yurmaydi dedi, gazlar o'rnatilgan. Xo'p, qani. Orqa tomon suyaklarini ham ko'rsatadiganlarga mana. Suyak qismining ko'rinishi. Yaxshi. Bu tomon ko'rinishlar akalar mana. Xo'p. Ko'rinishlar akalar. Gazlar o'rnatilgan. Xo'p, pol qismlarining holati akalar. Bu tomon ko'rinishlari sideniya. Bu yerda zapas balon, ichki tomon patolog qismining holati. Yaxshi. Xo'p. Narxi necha pul endi buni? 2000. Kamini qilib beramiz. Kamitta dokumentni qilib beramiz. Variantga bering shuni. Yo'q, yo'q, variant yo'q. Mashinani almashtirsak-chi? Yo'q, mashina emas, naqd pul kerak-da. Faqat naqd pulgam. 2500 naqdim bor desa-chi? Kam tevasi ishda. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. Aha. 284. Aha. 1215. 1215. Olar menga chiroyli qilib berasiz aka. Sog' bo'ling. Telefon qilib rasar akalar, chiroyli qilib beraman deyapti akamiz. Do'stlar, 2012-yildan Damas 2 rangi oppoq, ko'ringlarchi holatini 13 balon kalpaklari bilan. Aka, kraskasi qanaqa? Bu yerda endi chaqa-chuqa bor. Chaqa-chuqa bor. Motorda rasvotlar. Buma. Hadavoy karobka. Ovoz chiqishlari. Kiradan kel, ko'ryapsanmi? Bo'ldi, gap yo'q. Javob hamma joyiga. Xo'p, qayerdagi edi mashina? Mashina Anjon. Anjon, linonim qilingan, poligon tashlaymiz, chiqib tushish joylari akalar mana.
holatini ko'rilarchi bir qator sheplar. Hop, beshik holatlar akalar, sidenya kojinning 527 ming magnitofon, orqa tomon sidenya, patolog, ikki tomon stoyka holatlarining ko'rinishi. Yaxshi. Mana orqalarini qo'y. Bo'ldi, gap yo'qda mana aka. Choklarini ham ko'rsatadiganlarga mana choklar akalar. Ko'ringlar bir qator, o'zlar baho beringlar. Hop, bu yerda balonlari, balon holatlar, gaz balonni. Orqa tomon ko'rinishi. Pol qismlarining holati. Bu tomon ko'rinishlari. Mana sizlarga kelar holati. Choklarini ko'ringlar chakalar. Shu holatda. Bu tomon ko'rinishlari. Hop, patolog qismlari ikki tomon stoyka, pollar kojinni. Ana akalar. Aka benzinga yuradi? Yuradi, nima yurmaydi? Ota buvasi yurib kelgan. Yashang. Chaklarni qara. Nechta aytasiz? 5200 dollar. Variantga? Variant yo'q. Faqat naqd pul endi. Bo'ldi, tugadi variant. Boshqa almashtirsak-chi? Damas birga alishtiramiz. Bo'laveradi. Arzonroq qilib berasiz olarmonga? Naqd puli borga arzon beradi. Nomeringiz aytib qo'ying. Azaga, zerikib ketdingiz yo'q. Nomeringiz aytib qo'ying. Ashu eski nomer 93-415-5587. Kelishtirib berasizmi? Bo'ldi, akalar kelishtirib beraman deyapti, telefon qilaveransizlar balonlari bilan mana holati mashinani. Navbatdagi avtomashinamiz 2005-yil kraskasi 50% Damas 1 rangi oppoq, ko'ringlar chakalar. Aka suvagi butun mashinani? Xo'p, texnik holat qanaqa? Yaxshi. Mana, xadovoy korobka ovoz chiqishlar, motorda rasvodlar. Ichki holatlar akalar, choklarini ham ko'rsatadiganlarga. Choy qismlari mana akalar, polnosi holatini ko'ringlarchi. Eshiklari sidenya. Hop, old tomondan ko'rinish salonda. Probeg 718 ming, dinonim polik, bu tomon ko'rinishlari sidenyalari. Holati yaxshi. Orqa tomon sidenya va patolog qismlarining holati. Yaxshi akalar. Hop. Agar benzinga yuramı? Benzin boki bormi bilmayman. Xo'p, ehtiyot bo'ling. Qani, pollarini ham ko'rsatadigan akalarga bos ko'rsatadigan akalar, mana sizlarga pol qismlari. Yaxshi, xo'p, qayerda kiydi mashina? Asakan mashinasi ekan, bular ko'rasizlar. Dokumentlar o'tkazib olish generalni xohlagani bo'ldi. Xo'p, buni bo'yiga kelishimni o'rganadiganlar. Mana holati. Patologlari, pol qismlarining ko'rinishi. Nech pul aytyapsiz endi buni? 3.5 ming deyapsiz. 3500 kamini qilib beramiz. Variant kelishamizmi? Variantga bir oroqga bo'lsa kelishamiz. Bo'ldi. Mashinaga almashtirsak? Bo'laveradi. Bo'ldi. Naqsanani arzonroq berasiz. Ha, naqsanani deng. 2500 naqsana saching. Yo'q, unga bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Kelishtirib berasiz, so'rolmang. Kelishtirib beraman. Aytib qo'ying nomeringiz aka. 94. Aha. 431. 60-31. Bozoringiz bo'lsin aka. Sog' bo'ling. Akalar, telefon qilaverasizlar, kelishtirib beraman deyapti Damas bir so'raganlarga. Mana holati mashina. Do'stlar, 2011 yil Damas 2 kraskasi top-toza ekan deyapti. Ko'ringlarchi mashinaning holatini, rangi oppoq Damas 2. Mana holatlari, kirillarining ko'rinishi akalar mana. Xadovoy korobkalar aka. Motorda rasvodlar, ovoz chiqishlar. Hamma yo'qga javob. Mana chiqib tushish joylari akalar, ko'rinishi holati. Ko'ringlarchi, suyaklarini akalar, sidenya linonim. 126 ming magnitofon holatlari, orqa tomon sidenya, patolog qismi ikki tomon stoyka holatlari. Bir qator o'zlar baho beraverasizlar akalar. Yaxshi holatda mashina. Hop. Qani? O'zingiz nomingizdan dokument xulfagana bu yer. O'zingiz nomida akalar. O'tkizib olish generalli muammo bo'lmaydi aka. Yo'q. Mana akalar ko'ringlarchi, holatini mashinani. Variantga ham beraveraman. Bo'ldi, gap yo'qda. Mashina gapingizga variantini hozir addushi qilib beradi akalar. Ko'ringlarchi. Xo'p, pol qismlari akalar. Bir qator ko'ringlar mana, pollarining ko'rinishi. Xo'p, bu tomon ko'rinishlari. Mana akalar sidenyalar, pol, patolog, ikki tomon stoyka holatlari. Xo'p, yaxshi. Aka, mana choklarini ko'rsating degan akalarga mana choklarini bir qator ko'rinishi akalar mana. Yaxshi holatda. Ko'ringlarchi, patolog qismlarining holati. Aka, nechta pul aytyapsiz buni? 5000. Kamini qilib beramiz. Variantga beramizmi? Variantga ham beraveramiz. Variantga ham beraveramiz. Nech? Nima, sotish kerak holat. Bo'ldi. Nechta pul aytyapsiz endi bir variantini? 3000 puli bor deyapsiz. Qolgani qanchaga? 6 oy, 1 yil.
Bir yıl gördü olar. Buldu hop. Naht gördü ora biraz. Turlar atrofiga naht pulim bor deydi. Turda atrofiga 11 bermaydi-ku. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Nomerni hali ham yo'q. Qaysi birlarga eslab qolaman? 386. Aha. 33 37. Akalar telefon qilinglar. 1 yilgacha 3000 pulinglar bo'lsa, variantini qilib beraman ukam deydi. Pul kerak emas, sotishimga deydi. Mana akalar. Like bossa bo'ldi. Ushbu beraman deyapti. Aka sizga like bosmaydi. Ashish gapiga ham aytib qo'y, like bosing deb. Mayda like bosamiz. Do'stlar, bitta Xitoy Damas chiqib qopti. Ko'ringlarchi, 2007-yil ishlab chiqarilgan ekan. Nes logotiplarini shart yopishtirib tashlab ekanmiz. Xo'p. Kraskasi qanaqa aka buni? U yer bu yerdami? Kaltagi yo'q mashinani? Xo'p. Mana o'rtoqlar kaltak yo'q deyapti. Ko'ringlarchi, holatini, balonlarini Xitoy Damas'ga qiziqqanlar kiraga ruxsat qilingan, eng qizig'i linonimlar qilingan akalar. Xo'p, qani bismillah, barlar bor. Ichki holatlarining ko'rinishi mana sizga. Xo'p, orqa tomonlar akalar, bo'lmasdan kattagina katalog qismlarining ko'rinishi. Mana sizlarga holati, barlar bor. Xo'p, yaxshi. Aka, qadavoy, karobkalar, motorda rasodlar qanaqa? Xo'p. Qadavoy qilish kerak. Tushunarli. Buni zapchaslari anjani topsa bo'ladi. Seropa? Bo'ldi, xo'p. Mana sizlarga eshik holatlarining ko'rinishi. Bir qator ko'rib baho beraverasizlar akalar. Yaxshi, orqa tomondan ko'rinishi. Tamazor to'lar ochdilar, ochsa yo'q, tegib qoladi. O'zlar nomingizlarda aka? Nechta bo'ladiyasiz buni? 1. Kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q. Almashtirsak-chi mashinaga? Bo'ldi gapni. Narsaning arzonroq berasiz. 2000 naqd pulim bor desa-chi? Yo'q. Bo'lmaydimi? 2500. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 601. Aha. 91'lik 601 1618. Gap yok. Bozoringiz bersin aka. Arzonroq bering telefon qilsa. O'rtoqlar telefon qilaverasizlar mana sizlarga. Damas Xitoydikidan aka. 2800, 2500 ustida gaplashamiz. Nechi buni yila? 99-yil Damas bir rangi oppoq. Do'stlar, ko'ringlarchi mashinaning holatini. Xo'p, xo'jayotni mashinasi ekan akalar. Balon holatlarining ko'rinishi, kalpaklar, qana ichki holatlarining ko'rinishi, nikel akalar, linonim qilingan poligini o'zimiz tashlaymiz, chiqish joylari mana sizlarga. Yaxshi, sideniya. Probegi yetib bor beringiz, baribir to'lar, uni ko'raverasizlar. Aka, texnik holat qanaqa buni? Ham yo'q, tana. Motorda rasxodlar, qadavoy, karobka ovoz chiqishlar. Javobmi? Javob o'rtoqlar buni. Ko'ringlarchi, suyak holatlarining ko'rinishi akalar, bu tomon holatlari. Yaxshi, orqa tomondan Damas bir akalar. Xo'p, quyosh istiyapti, kun qizdiryapti akalar. Xullas, yoz o'tmoqda soz. Ko'raverasizlar. Mana holati. Choklarini ko'ringlar akalar, bir qator manasini. Bu tomon ko'rinishlari akalar. Yaxshi. Xo'p, deganda mana sizlarga pol qismlari. Bu tomon pol qismlari akalar. Bu tomondan ko'ringlar mana. Sideniyalar akalar, pollari, pataloglari. Aka, benzinga yuramı? Yuratda karburator bor. Bo'ldi, gap yo'q. Nech? O'tkizib olish generalni muammo bo'lmaydi? Ham yo'q, javob. Nima desa qilardi? Nech pul aytyapsizlar? Pulmi? 28 degan. Bo'ldi, kamini qilib beramiz. 24 deb yozing. Bo'ldi, buni oddelni olamiz. 5000 kami bor deb yozing. Variantga berasizmi uni? Yo'q, bu naqa. Naqam, almashtirsakchi mashinani. Avariya bo'lgan Damas'lar bo'lsa olamiz. Bo'laveradi. Ayting, nima mashina bo'lsa oladi o'zi. Meni tanishingiz doim ana yozib telefon qilmayapti. Bo'ldi, xo'jayotdan, to'g'rimi? Ha, arzon qilib bersiz, chiroyli qilib beradi. Nima uchun bu? Mashin to'g'amga hamma mashina nima bo'lsa telefon qilib oladi, hamma mashinani sotadi degan yozib yuboring. Bo'ldi, gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Men to'g'rimi aytdim, bitta ham telefon qilmayapti. 90 69 003 95 Aha. 15 03. Bu necha dedi yilini? 99. Buni pulini necha bildiyapsizlar? 24. 24 kamini qilib beramiz.
20 pasta bitirdim, konkret dedim. Bo'ldi gapi. O'rtoqlar ko'ringlarchi, mana shu 2400 deyapti, sal tushib beramiz deyapti. Xo'p, mashinaning holati, mana ichki holatlarining ko'rinishi, texnik holati qanaqa ekan buni, tog'a? Yaxshi hammasi. Motorda rasvodlar yo'qmi? Yo'q. Xo'p, xodovi korobkalar qanaqa? Yaxshi hammasi. Yaxshi, orqa tomon sidinglar, patolog qismlari, kraskasi qanaqa buni? Kaltagi yo'q mashinani? Oldi orqa butmi? But. Mana o'rtoqlar 2400 kamini qilib beraman deyapti. Mana sizlarga choklari. Bir qator ko'ringlar chakalar. Bu holat tepa qismlari. Xo'p, orqa tomondan ko'rinish chakalar mana sizlarga. Yaxshi, bu tomon ko'rinishlar chakalar gaz ballonlar. Xo'p. Ana Damas so'ragan akaxonlarga shumkalar bo'lgan, sek qismining ko'rinishi, choklari. Yaxshi holatdagilar. Ko'rib o'zlar baho beraverasizlar. Xo'p, orqa sidinya, patolog qismlari. Benzinga yuradimi akin? Benzinga yuradi. Yuradi o'rtoqlar. Polini bitta ko'rsatib qo'yaydi. Mana sizlarga pol qismlari. Shunkalar mana akilar. Bu tomon ko'rinishlar akilar. 2400 kamini qilib beraman deyapti akilar. Kelishaveramiz. Xo'p, nomerlar hozirga aka aytgan. Aka narigisini yilini aytchi edi? 99. Buni nech pul deyapsizlar? Asl. O'yo, nima bor ekan? 11. 2011. Neç pul narxı? Narxı 5000. Kelishtirib berasizlar uni. Nomerlar yozib qo'yaman, aloqaga chiqishadi aka. Sog' bo'linglar. Do'stlar, telefon qilaverasiz 2011 yildan aka. Do'stlar, 2002 yil Damas 1, kraskasi u yerda bu yerda bor, uch ballon, kalpaklar ko'rib turibsizlar, podsvet, molochniy svetda, mana paroglarini ko'ringlarchi, krilalarini, holatlari. Kraskasi qanaqa buni? Elvenda bor aka. Qancha? 10, 20%? 30%. Xo'p, kaltagi yo'q mashinani? Kaltagi yo'q, javob. Linonim poliga kadar sarafanchalar kiydirib olib chiqishibdi mana. Holati, ishik holatlarining ko'rinishi, chiqib tush joylari, mana holati yaxshigina keladi. Motorda rasvodlar yo'qmi? Qadovi korobkalar qanaqa? Yaxshi akalar. Xo'p, probegi qancha edi buni? Probegi 300 mingdan oshib yurgan. 300 mingdan oshib yurgan ballar, sidinglar. Patolog qismlari ikki tomon stoyka holatlari. Benzin yuram. Qayerda kiydi mashina? Andijon. Andijon akalar. Xo'p, pol qismlarini ham ko'rsatadiganlarga orqa tomondan ko'rinishi. Qani? Sim sim atkirvay. Xo'p, Pioneer magnetofonlar akalar, pollarini ko'rsatmoqchi edim, afsus. Mana sizlarga holati. Bu tomon choklarining ko'rinishi akalar yaxshi. Bu holatlar akalar yaxshigina. Mana sizlarga holat akalar. Sidinglari, pollari, patolog qismlari. Xo'p, gazlari o'rnatilgan. 2000 deyapti aka. 3500 kamini qilib berasiz. Albatta. Variantga bering shuni. Yo'q. Ancha o'yinlarga. Yo'q, nakka sotamiz aka. Barterichi. Shax o'z aka. Assalomu alaykum. Tarchanasiz. Mashinani mashina almashtirsakchi. Aka, naqa gaplar so'raylik. Naqa gaplar so'raylik. Ha. Bo'ldi, naqqa arzonroq bering endi. Albatta. 2300 shitir sanasachi. Yo'q, unga chozib qolaman. Nech pul berdi bozor qo'ni qo'shni? 20. Bo'ldi, usta gaplashamiz aganda. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94. Aha. 381. Aha. 18 28. Bozoringiz bersin aka. Oladiganga chiroyli qilib bering. Do'stlar, ko'raverasizlar, chiroyli qilib beraman deyapti. 28 lar atrofiga bermoqman deyapti. Bitta like deb bosaverasizlar. Yozib promotsiyaga berish kerak edi. Reklama qilib qo'yamizmi aka? Necha yil? 2008. 2008 yil, rangi oppoq. Kraskasi? Polni kraska aka. Polni kraska. Sababi nima polni kraskaning? Chaqqa chiqqasiga sepiling. Oldi, orqa buta? Yemagan, suvagi bu, javob. Gap yo'q. Probegi qancha edi buni? Probegi qancha? 373 halol poki. Halol poki. Most korobka xadovoylar. Hamasdan. Javob. Bitta shopir topsak bo'ldimi? Bo'ldi. Qani paroglarini ukam yaxshilab ko'rsat, ustuninglar ko'rsatib o'tmasdan degan akaxonlarga ko'raverasizlar mana. Bir qator xadovoylariga ham yo'lga javob deyapti. Karnizlar ko'rinish akalar mana. Yaxshi, ballonlar. Choklar akalar ko'ringlarchi. Holatini 1800
Maşete divizyonu köp bıradı. Okey, çıkı çüş çaylarını. Ya şuna kaldı. Ne diyeyim ona? Görün mü izle baka böyle biraslar. Kayırdakiydi maşinin? Asaki Aki. Ha, bu izler ne amillerde? Dehkançili. Dehkançili. Asaki Aki'ler komentariyen bazı doğru açılar. Bana kalmadı. Patolog kısımları, gözüm neler kaplan gene keler. Bütün görünüşü, patologları. Ötkisi var, general neler böyle uğradı? Böyle uğradı. Benzinge yürüme ki? Benzinge bak koysa yürüdü ama. Ho, bak koysa yürüdü. Yakşı. Orka tamam pallarını korsattık hem de genler ki. Böyle çarklar. Yakşı. Bu pal kısımları bana gülemçeler. Bütün görünüşü sürekilerinin hol atakiler bana. Baho beriler o izler akiler. Manasılar ki hol atı. Görür azlar orka tarakiler. Yakşı. Neç buldu yapsın şimdi bunu? Toryalım ikanı var. 1000 dolar pulu var ki ona göre yanıtı çıkıyor. Ana bu masa ortalar. 1000 dolar pulu var ki ona göre damas minip git oranız. Böyle ay mı ay pul eriş? Maşına gelmeştir sekç. Yok almıştırılmıyor. Nah sana genge? Nah sana genge? 4000 gibi oranız. Boşuna gelmeştiramız yenge olsun. Yenge olsun. Yenge. 2 yarım gibi vermezsin mi nakit ki? Yok yok. Numeri zaten. Numar 94 mi? Aha. 562. Aha. 0208. 0208. Akeler telefon kılığı rastlar. Geliştirip bir hemen de aklına. Ola atı maşinimi. Pazarı izlersin hake? Sağ olun. Dostlar, Andijon maşinle pazardan videomuz yakın gibi oldu yaptı. Şahuz desiz çıkardı.